Hamma eshiklarni yopib bo'ldikmi? Hamma ko'priklarni bo'ldikmi buzib? Jami qadahlarni chil chil qildikmi? Bori rishtalarni bo'ldikmi uzib? Bo'g'zidan qirqdikmi har bitta gulni? Ayriliq tuydimi? Barcha gulzorlar yashata oldikmi bir birimizga? Xafa qolmadimi bizdan ozorlar? Va toptab bo'ldikmi barcha hislarni, bari xo'rliklarni ko'rdikmi totib? Endi baxtlimizmi bir birimizni yo'qotib? Nahot hammasiga ulgurgan bo'lsak, o'ldirib bo'ldikmi quvonch g'amlarni? Qara, qara, qatim nur ham qolgan bo'lmasin, o'chirib chiqdikmi barcha shamlarni? Endi baxtli yasha, ey qahramonim, biz axir ishqdamas, nafratda uyg'un. Birga o'ldiramiz, xavotir olma, tirik qolgan bo'lsa birorta tuyg'u. Hamma eshiklarni yopib bo'lganmiz.